Assalomu alaykum, rahmatullohi va barakatuhu. Aziz she'rsevar do'stlarim, birodarlarim, sizlarga o'qib beradigan she'rimiz Qo'sha qaringlar. Nazmiy qissa. Izlasam bekinarlar, izlamasam izlarlar. Sizlasam sensirarlar, sensirasam sizlarlar. Eson bo'ling baxtimga, sensiz deb yuramizda. 10 kun yig'lab so'ng bir kun qiqirlab kulamizda. Bir-birimizsiz aslo yashashni xush ko'rmaymiz. Issiqqa yo sovuqqa ba'zida sal ko'nmaymiz. Bu azaliy qismatdir, peshonaga yozilgan. Dab durustdan bilmaymiz, kim ochiq, kim ezilgan. Go'zal yillar bo'ladi, opoq-chapo yuramiz. Ba'zida shayton bor-da, bir-birimiz yuramiz. Yangi kimdir topilar, chaqchaqlashish boshlanar. Yangi ko'ylak kiyilib, eski ko'ylak tashlanar. Yangi eski deb yurib, chiriymiz o'zimiz ham. Allohdan boshqa bari ta'siri bo'lar alam. Qozonini yo'qotgan momolar yig'lashadi. Yoshlar uni jerkishib, yuragin tig'lashadi. Yoshligini qayerdan topishini bilmasdan bobolar bo'zlashadi. Ustidan kulib yoshlar ermaklab hazlashadi. Bu alomat hayotni sevmaslikka ko'nmaymiz. Yana javobsiz savol, go'zallikni yoshlikda o'zimizda ko'rmaymiz. Bo'yanamiz, Allohim bergan chiroy o'ladi. Qariganda essiz deb momam o'sma qo'yadi. Bobam momamga qarab yoshligini o'ylaydi. Gapirolmay bir musiqa ohangiga o'ynaydi. Yoshligimda boshqani chiroyini ko'rganim, endi chol o'ynab kulib kampiriga ko'nganim. Shunga ham shukr deyman, cholim ketmang yonimdan. Yaxshi ko'raman sizni yuragimdan, jonimdan. Qizlar ketdi eriga, o'g'illar xotiniga. Ota yetar qariganda javdigar oltiniga. Yaxshiyam javdigarni yo'qotib qo'ymaganim. Yonimda o'tiribdi, yoshlikda suymaganim. Yoshlik ekan beboshlik, jonim kechir meni. Jononim kechir meni. Yig'latib zoriqtirib, xafa qilgandim seni. Yoshlikda nimalar ham bo'lmaydi deysiz begim. Rob sizni qaytib berdi, kelganda asal yegim. Yoshlikda nimalar ham bo'lmaydi deysiz begim. Rob sizni qaytib berdi, kelganda asal yegim. Qo'sha qaring deganlar, ota onam qo'l ochib, Xudoga yetib duo o'tiribmiz nur sochib. Yoshlarga ham shu duo, otasi qo'lni oching, rozimiz farzandlardan, rozilik nurin soching. Otalar ketimizdan bizni eslab yurishsin, duo qilib namozda sog'inishib turishsin. Qo'sha qarishlik Robning bandalarga rahmati. Bu bitik ulkan ta'lim, bobo momolar xati. Turmush achchiq va shirin, og'ir ota-onalik. Osonmas yoshlarga ham biz sevgan sho'x bolalik.
Alloh yaratganimiz og'irni qilar yengil, bilib degan donolar, kattalar nur, kichik gul. Duo qiling dadasi, nur bo'laylik doim nur, parvarish topsa nurdan, hidi shirin bo'lar gul. La ilaha illalloh Muhammad Rasululloh, parvarish topsa nurdan, hidi shirin bo'lar gul. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.